bu juftligimiz bizga 2022-yilda qabulimizga kelganlar va to'ylariga 1,5-2 yil bo'lgan edi o'sha paytda va bepushtlikning sababi deb erkaklik faktori deb qo'yilgan edi. Ularga 100% globozospermiya degan tashxis qo'yilgan, ya'ni spermatozoidlarning urug' hujayrani bosh qismi juda ham katta degani. Biz bilamizki, tuxum hujayrani urug' hujayra aynan bosh qismi bilan urug'lantiradi va bunaqa juftliklarda hattoki ekoda ham sifatli embrionlarning chiqishi juda ham qiyin bo'ladi. Ayniqsa 100% globozospermiya bo'lgan holatida. Mana oldimga kelishganda o'sha boshqa bitta klinikada eko qildirishgan va uni natijasida bironta ham embrion hosil bo'lmagan edi. Biz qaytadan ularni tayyorgarlikdan o'tkazib, ikkinchi eko protokolini boshladik va natijada ikkita embrion oldik. Bittasi o'rta sifatli, bittasi past sifatli embrionli edi. Ikkalasini ham bachadon ichiga ko'chirib o'tkazdik va afsuski homiladorlik bo'lmadi. Ma'lum bir paytdan keyin